Muslim. Muslima. Malika. Aslzoda. Ashraf. Fariza. Fariza aytildi. Aytilmadi. Fariza aytildi. Fariza da xo'p. Anvarni. Qornim ochdi. Yo'q, qornim ochdi degan ism Yo'q, yo'q. qornim ochdi. Yo'q, unaqa ism yo'q-da. Aka, qornim ochdi. Yo'q, unaqa ism. Aka, nima qilgandingiz bu? 3 minut vaqt senga. Agar 3 minut ichida mashinadan ketmasang, somsalarning orqasidan sanam uchasan. Shaharda eng zo'r ovqat qiladigan joy eshigini tegidi, 1 tiyinga qimmat somsa sotib o'tiribdi. Aka. Senga dunyodagi eng shirin ovqatni olib beraymi? Qatta. Hona restoranmi? Ketdi maza qilamiz, ovqatlanamiz. Yur, ketdik. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Bormisiz? Omonmisiz? O'tgan safar olgan somsamni ta'mi bor, hali ham og'zimda. Uyda ustida ishlayotdi deng. Shunga bir 30 ta somsa solib bering, bir mazza qilsin uni ham. 30 ta? Ha? 30 ta emas, 22 ta chiqadi lekin. Solib bering. Mana aka 22 ta. Aka, o'tgan safargi narxdan 22 tani puli shoshayotgandim. Ko'rsangiz aka, rahmat. Menga qara, agar hozir orqadan baqiradigan bo'lsa, qochamiz, tushundingmi? Aka! Aka! Bo'tda ko'p-ku. Nega qochdik? Nima qilyapmiz o'zi? Nega restoranga kirmadik? Ishla. Oddiy somsa, hamma somsalarga o'xshaydi. Ishla. Omadga qara. Somsani ol. Ko'rasan? Endi somsadan ye. Rahmat. Aka, bu somsa dunyodagi eng shirin somsa. Men bugun eng zo'r tushlik qildim. Yoqdimi? Aka, bu eng shirin 21 somsani nima qilamiz? Ukam, dunyodagi eng shirin somsa dunyodagi eng yaxshi insonlar uchundir. Tushundingmi? Sandan ne?